Sobiq igilchi Ibrohim akamizni laqablari Ibrohim Daniyali ekan. Teraktga qurol-yarog' yetkazib bergan Ibrohimjon hozirgi kunda chiqib o'zini oqlash bilan band. Mana men O'zbekiston fuqarosiman. Sallaga kim haq huquq beryapti bizga gapirishga? Tak что karam sho'rvangni yig'ishtirganda skafkani orqangga o'rdiydi. Bitta kichkina qo'shimcha. To'g'risini aytaymi, chuchvarani xom sanabsan Ibrohimjon. Sheriging itdan past. Kerak emas joyga burunni qurmas. Sallani haqqing yo'q prosta. Cho'san vatangado uchta harfli. Sallani haqqing yo'q. Prosta ora-sora chiqib sallan tepkilab turmasan bo'lmaydi. Bular tuzlamadan bo'lib qolganlar, xususan Ozodlik radiosi manqurtlar, Muhammad Soliq Sobir qulvachchalari kim sharmanda qo'ydi? Muhammad Soliq qulvachchalari, Ozodlik radiosi, boshqalar. Bularni ta'minlaydiganlar bor, pul beradiganlar bor. Sen bilan menga yordam bermaydi bu g'alamislik hech qachon. Laqabingni esladingmi? Kunta Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Shuhrat Musayev. Do'stlar, bugun juda ham ko'p insonlar kutgan temalardan bittasi bo'ladi, chunki ko'pchilik yaxshi ko'rishadi mana bunaqa chiqishlar qilishimni. Bugungi temamiz namoz normumi haqida, Ibrohim Asparov haqida, El Tuz va Tuz rassom, eng oxirgisi Ozodlik radiosi haqida bo'ladi. Hammamiz ko'ryapmiz, bizni ijtimoiy tarmoqda bo'layotgan muammolarni, chiqayotgan videolarni va ba'zi bir o'sha qo'shtirnoq ichidagi kuchukchalarni gapirayotgan gapini. Mana oddiy qilib aytadigan bo'lsak, namoz normumi chiqish qildilar. O'z chiqishlarida Shuhrat Barlos qo'ygan rasmni biz yetib keldik degan yozuv ostidagi kommentariyalarni o'qib, O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevich Rossiyaga borib, paradda ishtirok etganini oddiyroq qilib aytganda qulchilikka, yaloqlikka va undan ham tashqari povudni berishga suyab qo'yishibdi. Salbiy munosabat bo'lyapti. Ya'ni prezident noto'g'ri qatnashdi, prezident bormasligi kerak edi Moskvaga. Xalqimizni uyaltirdi, boshimizni egdi va hokazo. Xo'p, Shavkat Mirziyoyevich Rossiyaga paradga bordilar. Undan tashqari bizning qurolli kuchlar o'tda ishtirok etdi. Nima? Namoz normumiga o'xshagan odamlar uchun prezident u yoqqa borib paradda ishtirok etsa, bu qanaqadir siyosiy o'ziga kuch yordam so'rash yoki bir qanaqadir Putindan taxtda qolish uchun imkoniyat qidirish yoki undan ham tashqari qanaqadir qarz olish degan narsalarga urg'u beradi. Namoz normumi. Men san boboyga juda ham ko'p marotaba aytganman. Sani yoshing katta, aqling kalta. Bizni millat Ikkinchi jahon urushida 1941-yildan 45-yilgacha bo'lgan davrda qancha minglab, necha yuz minglab odamlar qurbon bo'ldi bu urushda. San-ku bo'lmagandirsan, sani ota-bobolaring bo'lgandir balki. Lekin meni ota-bobolarimdan urushda qatnashganlar bor. Nima sababdan san paradda prosta ishtirok etganidan shu darajada siyosiy bir fohishalik qilib foydalanayotsanki, как будто bizni Ikkinchi jahon urushida hech qanaqa o'rnimiz yo'qdek. Uzr, millionlab biznikilar o'sha yerda qurbon bo'ldi, qonini to'kdi, fashizmga qarshi kurashish uchun. O'sha nemislar bosib olib bizni davlat, bizni yerlar parokanda bo'lmasligi uchun. Mayli o'sha payt Sovet ittifoqi bo'lgandi, lekin biznikilar o'sha yerda borib urushib, oilam uchun, farzandim uchun deb borib jonini berdimi? Haromxo'r. San iplos yaloqi mana shunaqa yashashing uchun o'sha yerdagilar masjiddagilar hissasini qo'shdimi? Nima sababdan endi ular paradda ishtirok etish kerak emas? O'rni bor, o'sha bizni millatda o'sha yerda o'rni borki, ular borib o'sha yerda ishtirok etyapti. Bizni qurolli kuchlar borib o'sha yerda marsh qilyapti. Sandagi tovuq miyalar bu narsani tushunadimi? San iflos bizni millat haqida, bizni davlat haqida gapirishdan oldin iltimos pasportingni ko'rsat, qaysi davlat fuqarosisan. Sroging qachon tugagan shuni ko'rsatgin. Qonni qaynatib o'sha charchatib yubordilar. To'g'risi, sallani gapirmasdan ilojim yo'q. Salla yomon ko'raman men sallani. Salla har bir melish narsadan yoki qanaqadir bir siyosiy qadamdan o'yin qilaman deb odamlarga bir qanaqadir noto'g'ri ma'lumot berib o'shandan ham propaganda uchun foydalanasanlar. Marazm salla kim salla o'zi? Uni prezident Shavkat Mirziyoyevni aeroportga borib kutib olishgani ularga ma'qul kelmadi. Prezident kutib olmabdi yoki
o'rinbosar kutib olmabdi. Ular paradga tayyorgarlik qiladimi? Yo parad o'zidan o'zi bo'lib ketadimi? Yo boshqa ish yo'qmi o'tdi? Muhimi kim kutib olganida emas. Muhimi o'sha ehtiromni kutib olib, o'sha yoqqa borib o'tirg'izib, hamma narsani o'rniga qo'yganida. Sandagi ketomani kalta fahmlar u narsani tushunmaydi. Sal o'ylamaysanlar. Bu o'tgan vaziyat nima sababdandir? Hech kim qarz olgani yo boshqa narsaga deb o'tga yalinib borgani yo'q. Qachon tushunib yetasanlar? Sallani gipotezalaring, sallani berayotgan bu sun'iy fikrlaring o'zlaringniki. Asl haqiqatga u umuman yaqinlashmaydi ham, sallada aniq fakt ham yo'q. Salla prosta gipoteza tuzasanlar, o'zlaringning analitik qobiliyatlaring bilan jig'ildoningga to'g'ri keladigan analitikani qilasanlar. Ya'ni noto'g'ri informatsiya berib, isbot dalili bo'lmagan gaplarni gapirasanlar. Keyingi masala Ibrohim Asparovga ozgina urg'u berib ketish maqsad bo'ldi. Ibrohimjon Asparov. To'g'ri qilib aytganda Ibrohim Daniyalimidi. Bizni sobiq igilchi Ibrohim akamizni laqablari Ibrohim Daniyali ekan. O'sha 2017-yil Turkiyada bo'lib o'tgan teraktga qurol-yarog' yetkazib bergan Ibrohimjon hozirgi kunda chiqib o'zini oqlash bilan band. Lekin bizda ba'zi bir videolar bor, eshitib quloq solinglar o'zinglar. Bu haromxo'r nima deyapti? Men to'polon qilaman desam O'zbekistonda uka. Menga bir oyda muhlati yetadi uka, O'zbekistonda to'polon chiqarib o'rgan. Alhamdulillah uka. Bizning safimiz juda katta uka. O'zinglar eshitdinglar, fikr bildirish sizlardan. Marhamat, kommentga yozib o'zingizlarning fikringizni bildiringlar. Bularni bittasi bizni davlatga, bizni vatanga taalluqli odam emas, pasportini ko'rsatsin. Mana men O'zbekiston fuqarosiman. Sizlarga kim haq huquq beryapti bizga gapirishga, bizni to'g'rimizda har xil video chiqarishga, bizni vatanni ketini kovlash kim huquq beryapti? Sizlar tug'ilib o'sganing bo'tda sizlarga huquq bermaydi. Sizlar boshqa davlat fuqarosi bo'lib ketib bo'lgansan. Tak что karam sho'rvayni yig'ishtirganda skaskani orqangga o'rdiydi. Shu joyda bitta kichkina qo'shimcha. Ibrohim Asparov bizni odamlarimiz ko'p. Eshitdinglar videoda odamlarimiz ko'p. Biz ko'p narsani qila olamiz, informatsiya problema emas deydi. To'g'risini aytaymi? Chuchvarani xom sarabsan Ibrohimjon. Sen informatsiyani faqat internetdan olasan, Facebookdan yoki YouTube'ga chiqib qolgan videolarni olasan. Seni hech kiming yo'q. Haligi erkin O'zbekiston bo'lib gapiradigan Burxonov bor-ku, sheriging itdan past. Unga ham aytib qo'ygan. Kerak emas joyga burunni tiqurmas. O'zbek millati nomidan gapirmasin, O'zbekistonga burunni tiqmasin. Tagiga sanam. Sallani haqqing yo'q prosta. Cho'san vatangado ishta harflar. Sallani haqqing yo'q. Alamlaring o'zing bilan go'ringga kiraversin. Bizni xalqdan, bizni vatandan siyosiy o'yinlardan foydalanib alam olish kerak yo'q. Tushun, kuchukchalar vov karvon o'taveradi. Salla kuchukchasanlar. Prosta ora-sora chiqib sallan tepkilab turmasam bo'lmaydi. Endi ozodlik bilan el tuzga kelamiz. Bizni rassom tuzimiz va el tuzimiz. Ya'ni Muhammad Soliqqa yillar davomida sobiq quli, kuchukvachchasi el tuz va rassom tuz. Bular tuzlamadan bo'lib qolganlar kuni kecha bitta rasm chiqarishdi. Marhamat, rasmni xira qilib qo'ydim. Sababi bor. San iploslar, xususan Ozodlik radiosi manqurtlar, aka-uka bobojonlar, Muhammad Soliq sobiq qulvachchalari, kuchukchalari, sizlarga kim ruxsat berdi butun boshli millatni ustidan kulishga? Sizlar o'ylayapsizlar, prezidentni chiqardik, prezidentni bunaqa rasm qildik, uni olib Putinni qo'liga mingashtirib qo'ydikda, men senga paradni ko'rsataman deb yozib qo'yilgan yozuvdan sizlar xalq ma'no tushunmaydi deb o'ylayapsizlar. Sen hozir bizni olib Rossiyaga qul qilib qo'yapsan. Millatni yuzi, ya'ni prezident Shavkat Miromonovich bizni bosh, to'g'rimi? Shu yurtda, shu elni kattasi prezidenti. Sen uni ustidan kulib, xususan butun xalqni Putinga qul qilib qo'yapsan. Yo, uzr. Sen iploslarning haqqing yo'q. Umuman haqqing yo'q senlarning. Na el tuzni, na boshqasi, na ozodlikni. Sen iflos g'alamislik qulliging uchun faqat shunaqa ma'lumot chiqarasanlar. Ozodlik radiosi Amerikaning kongressi orqali tuzilgan bir sun'iy bir iflos organizatsiya. Butun mana O'rta Osiyo, undan tashqari sobiq Sovet ittifoqidagi mamlakatlarning ichidagi siyosiy положениyani bilib turish, undan tashqari informatsiyani olib turish va kerak payti g'alamislik qilib yomonlab turish uchun ishlaydigan organizatsiya. Iminna ozodlik. Marhamat. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Tadbinni Oybekman. Bu To'ytepadan o paxta punkti nima u? Kimsiz siz? Tashkilot xususiy tadbirkor. Alo, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Imkiyatdan bu. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Men Qadmindan Oybek Jabborov bo'laman. Yaxshimisiz aka? Bular prosta bizani informatsiyani olib, shu
chet elga berib turishadi xolos. Video tashlasang o'rganmasdan ham qo'yib beraveradi. Lekin nima naf? Men kichkina misol qilib keltiraman. O'tgan yili Ozodlik radiosida video chiqdi. Xuddi o'sha videoni 3 kun oldin menga jo'natishdi. Men uni vazirligiga berib, iltimos akalar, mana shu haydovchilarning ishini hal qilib beringlar dedim. 300 dan oshiq haydovchilar, mashinalar, minglab odam ishsiz qoladigan bo'lib qoldi. Ular hal qilib beradigan bo'lishdi, hal qilib berish. 3 kunning ichida haligilarning ishi hal bo'ldi. Nima bo'ldi keyin? 3 kundan keyin ular menga jo'natgan videosi ham Ozodlikda ham chiqdi. Keyin nima bo'ldi deysizlarmi? Haligi hamma sho'pirlar ishsiz qoldi. Dushmanni olib o'zingga do'st tutsang, bilmayman qanaqa oqibatlar keltiradi. Lekin men ko'rib turgan oqibatlar odamlarning ishi hal bo'layotgani yo'q, hamma minusga kiryapti. Bu g'alamislar faqat bizdan foydalanyapti, xolos. Bizni millatni tubanlikka boshlayapti. Hech narsani bilmasdan o'zini gipotezalarini tuzib, fikrlarini bildirib yotdi. Asl haqiqat nima bo'layotganini hech kim bilmaydi. Bular kelib, birontasi kelib bir muammoni o'rganmaydi. Asl haqiqatni chiqarib bermaydi. Bu narsani tubdan o'rganib, sizlarga mana haqiqat demaydi. Ular olib ijtimoiy tarmoqda ko'rgan narsasini chiqarib mana bunaqa ekan deydi. O'zbekiston bunaqa bo'lib ketibdi. O'zbekiston bunaqa bo'lib ketibdi. O'zbekiston sharmanda butun dunyoga. Kim sharmanda qilyapti? Muhammad Solih qulvachchalari, Ozodlik radiosi, boshqalar. Biz o'zimizni millat uchun, o'zimiz davlat uchun biz kurashaveramiz. Lekin xalq, odamlar ko'pchiligingiz, sizlar ham ko'zinglarni ochinglar. Bizning jamiyatni parchalovchi bir unsurlar bular. Bularning ketida siyosiy katta kuchlar turibdi. Bularni ta'minlaydiganlar bor, pul beradiganlar bor. Sen bilan menga yordam bermaydi bu g'alamislik hech qachon. O'z manfaati uchun, faqat jig'ildoni uchun harakat qiladi xolos. Men lichna hech qachon bunaqa ifloslarga yo'l qo'ymayman bizni vatanni parokanda qilish. Yaxshilab o'ylanglar. Namoz normo'min kazzob iflos o'zini g'oyasi bilan ham mansabga erishmoq. Muhammad Solih ham shu. Asparov вообще igil bo'lib yotdi. Asparov Daniyali Ibrohimjon. Laqabini esladingmi? Kunta eslatib qo'ydimmi 2017-yil voqealarini, terrorist xren. Shunaqa odamlar, cho'sizlarmi? Shunaqa insonlar mana shunaqa qamalib chiqqan, o'tirib chiqqan, birovni o'limiga sababchi bo'lgan mashannik, iflos kuntalar hozirgi kunda ijtimoiy tarmoqqa chiqib biz o'zidan opponi yasab bizga aql o'rgatyapti. Bizga nima qilishni o'rgatyapti. Bizni yoshlarning ongini zaharlayapti-dek, kimlardir ularning ketidan qamalib yo'qolib ketyapti. Oddiy misol shu. O'zingizlar tanlaylar, o'zingizlar fikr bildiringlar, o'zingizlar o'ylaylar, kelajakda qanaqa jamiyatda siz bilan meni farzandim o'sadi. Hozirgi kundan harakat bo'lish kerak. Bo'lmasam ertaga kech bo'ladi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.